Xo'p, assalomu alaykum hammaga. Men ismim Oybek Rustamov, Singapurdagi talabaman. Ham o'qib, ham ishlayman bu yerda. Bugun biz sizlar bilan Singapur haqida eng ko'p beriladigan savollarga javob beramiz. Ya'ni top 5 talikni yiqqanman bugungi savollar orasiga. Eng ko'p beriladigan savollarga bugun biz sizlar bilan birgalikda javob topamiz. Videoni boshlashdan oldin sahifamga obuna bo'lib, videoga like bosishni unutmang. Xo'p, endi biz sizlar bilan ilojini boricha har bir savolga dangal javob berishga harakat qilaman. Ya'ni har bir bu videoni ko'rayotgan odam o'zini qiziqtirgan savolga ochiq-oydin javob olishini xohlayman o'zim ham. Xo'p, ya'ni birinchi savolga keladigan bo'lsak, Singapur davlatidagi o'qishlar qanday va bu yerdagi qaysi o'qishlarga kelishni maslahat berasiz? Ya'ni ko'p o'zbek talabalarimiz so'rashadi, Singapur davlatidagi qaysi universitetga boraylik? Qaysi universitet yaxshi, sifati, ta'lim sifati, qaysi birini maslahat bera olasiz? Xo'p, bu yerda bir nechta universitetlar bor. Endi asosan O'zbekistonda hozir juda ham agentstvalar, ya'ni tipa shunaqa agency orqali kelish juda moda bo'lgan hozir. Singapur davlatiga vizalar yaxshi chiqqani uchun ko'p universitetlar bu yerda MIT, MDIS, Kingston degan universitetlarga talabalar olib kelishadi. Ya'ni ba'zi bir o'quvchilari IELTS bo'lmagan taqdirda ham mana bu universitetlar qabul qiladi hozir. Uyda sanab o'tganlarim IELTS siz bo'lsangiz ham qabul qiladigan universitetlar qatorida. Endi qaysi o'qishni men tavsiya beraman deydigan bo'lsak, bu yerda ham o'zim o'qiydigan universitet SPGN School of Global Management, ya'ni biznes maktab bir universitet deb bo'lmaydi, lekin universitet darajasidagi diplomni olasiz, ya'ni bakalavr diplomini olasiz bu maktabni bitirganingizdan keyin. Yana bir narsa, bu universitetda Singapur rozida o'qimaysiz. Birinchi yili Singapurda, ikkinchi yil Dubay va 3-4 yil o'zingizni xohishingizga qarab turib Avstraliyada davom etadi. Endi bu universitetda ta'lim sifati qanday deydigan bo'lsangiz, men shaxsan o'zim kelib masalan 10 ballik sistemadan bu universitetga bir 7 beraman, chunki juda ham men o'ylaganimdagi universitet bo'lib chiqmagan, lekin ba'zi bir universitetlarga solishtirganda yaxshi o'qisa bo'ladi, ya'ni ta'limga e'tibor berib, bu yerga ko'pchilik kelgandan keyin ishga berilib ketadi, chunki o'zimiz ham vaqti kelsa ishga berilib qolamiz, chunki Singapur o'z o'rnida qimmat davlat. Oddiy misol, $750 turaman o'zim kvartirada. Ya'ni mehmonxonada turaman men ozgina qimmatroq, lekin sharoitlari yaxshi, $750 Singapur ustida to'layman. Singapur qimmatmi? Keyingi savol, Singapur qimmatmi degan savolga meni javobim, bu yerni sharoiti uchun qimmat emas. Ya'ni bu yerda to'lanadigan oyliklarga, bu yerdagi sharoitlarga, bu yerdagi yurish-turishingizga qimmat emas. Juda ham bir o'ziga xos narxlar, unchalik ham qimmat bo'lmaydi. Soatiga masalan bu yerdagi oddiy ishchi bo'lib soatiga qancha topsangiz bo'ladi degan savolga ham javob berib o'tib ketsam, singapurskiy dollarda hozirgi kunda 2024 yil holati uchun 14 singapurskiy dollar to'lashadi. Bu haqiqiy o'zimizni USD dollarda $10-$11 atrofidagi to'g'ri keladi. Bu masalan soatiga $10 ishlab uncha-muncha rasxatingizni yopsangiz bo'ladi. Kuniga 8 soat yoki 7 soat ishlaydigan bo'lsangiz, o'zimiz USD dollarda deyapti 80 yoki 70, undan ko'proq ham bo'lishi mumkin, ishlashingizga qarab turib topsangiz bo'ladi. Bu degani o'zingizni rasxatingizni o'ziga pishiq bo'lgan bola, o'zini sal hisob kitobini olgan bola uchun juda ham yaxshi narx, juda ham yetarli bo'lgan summa bir kun uchun. Endi kvartira to'lovlari to'g'ri boshqa davlatdan farqli, ancha qimmat. Bilaman, masalan oddiy Koreyalarda ham $200 boshlanadi. Undan ham arzonlar bo'lishi mumkin, lekin men hali Koreyaga bormaganman, bilmayman. Lekin bu davlat uchun bu narxlar qimmat emas, lekin top qimmat davlatlar qatorida turadi Singapur ham. Masalan, rasxatlaringiz bir oyiga hech bo'lmaganda 1200, masalan men o'zim 1200-1300 atrofida singapurskiy dollarda rasxat qilaman bir oyiga. Lekin toplasangiz, hammasini eplasangiz bo'ladi. Eplagan odam bir gap bor-u,
eplagan odam O'zbekistonda ham eplaydi, bu yoqda ham eplaydi. Xuddi shu gap. O'zbekistonda eplamagan odam hech qachon bayga kelib turib boy bo'lib ketmaydi. Shuni hisobga olib qo'yish kerak. Bu yerda ishchi viza olsa bo'ladim, ya'ni bu ham bir qanaqadir ko'p beriladigan savollardan bittasi. Singapur davlatiga ishchi viza, ya'ni ishchi bo'lib kelsak bo'ladi. Endi bu yerda yurgan bolalar uchun juda ham bir tanish holat. Bu yerda juda ham hindlar ko'p, ya'ni hindistonliklar uje bosib ketgan to'g'risi. Bu yerdagi ishchi viza uchun bo'lgan talab unaqa yuqori emas, chunki hindistonliklar kelishadi, daje qora ishdan tortib nima ish bo'lsa qiladi to'g'risi. Shuning uchun ham asosan hindlar kelishadi ishchi vizaga, keyin ularni ham oyligi unchalik ham baland bo'lmaydi. Shuning uchun ham O'zbekistondan ishchi vizaga harakat qiladigan bo'lsangiz, unaqangi maslahat bermayman, chunki katta ehtimol bilan atkaz olasiz. Bu yerdagi hindistonliklar yetib ortadi. Nega aynan Singapur? Nimaga siz Amerikaga ketmagansiz? Nimaga siz Koreyaga harakat qilmagansiz? Hali bizda hamma buni qilyaptimi? Qolganlar ham shuni qilish kerak degan narsa. Endi nimaga aynan Singapur? Rostdan ham qanaqadir O'zbekistondagi atmosfera uchun Singapur desa ko'pchilik Hindistonmi deydi-da, o'zimga ham ko'p beriladigan savol. Nimaga aynan Singapur tanlagansiz? Nimaga aynan bu davlat? Nimaga boshqa davlat emas, yoki Malayziya emas? Men o'qishga topshirishim davomida o'zimni ota-onam bilan maslahatlashganman. Men o'zimni chet elda o'qish orzuim bo'lgan, chet elga chiqib ketish planlarim bo'lgan meni. Shu planlar orasida lekin aynan Singapurni tanlamaganman. Uydagilar bilan bir kun maslahatlashganmiz. Meni o'zimni dadam men notinch joyda o'qishimni xohlamaydi. Daje danni moment Amerikaga harakat qilyapman deb aytsam ham ko'ngillari bo'lmaydi. Ya'ni tinch bo'lgan davlatda o'qishimni xohlashadi. Chunki uyda 3 ta farzandimiz, men ikkinchisiman. Uyda qanaqadir asrab-avaylab shunaqa qilishadi, bilmayman. Meni notinch bo'lgan davlatda ayam ham tipa xohlamaydilar, ayam ham o'zlari ham, lekin harakat qil deyishadi. Hozir bilyapsizlar-ku, tipa har xil davlatlarda notinchlik, urushlar. Shuning uchun ham Singapur davlati xavfsizligi bo'yicha любой davlatdan kerak bo'lsa ustun bo'lgani uchun gaplashganmiz. Shunaqa tushuntirganman vaziyatlarni. Keyin uydagilar bilan maslahatlashib Singapurda o'qishimga kelishganmiz. Bu yerda masalan ba'zi bir davlatda kechqurun soat 12 dan keyin yoki kechqurun soat 8 dan keyin ko'chaga chiqish xavfli, unaqa bunaqa. Bu yerda kechqurun daje bolalar bilan 3-4 gacha qolib ketasiz. Unaqangi bir vahimali narsa yo'q masalan. Chekkasigacha borganmiz biz kechqurunlari, lekin absolyutno tinch. Chiqanaqa bir muammo yo'q. Xo'p, keyingi savolga o'tadigan bo'lsak, xo'sh, kelish uchun qancha sarflagansiz? Yetib kelishingizgacha qancha rasxot qildingiz? Universitetingizga qancha to'lov qilgansiz? Xo'p, hisoblaydigan bo'lsak, universitetimga USD dollarda hisoblab beraman. 6,5 ming dollar universitetimning o'ziga rasxot, 700 dollarga bilet olib berganlar, dadam va kelishimga 1000 USD olib olganman. Endi birinchi marta chet elga chiqishim bo'lgani uchun ozgina ko'proq olaman dedim. Asli mendan ham ko'p olib kelgan bolalar bo'lgan, lekin men uchun o'zimni hisob kitobim bo'yicha 1000 dollar bilan eplab ketishimga ishonardim. Kelganman 1000 dollar bilan, o'zimni masalan kvartira to'lovlarini, shunaqa narsalarni eplaganman hammasini. Kelish uchun masalan kim kelmoqchi bo'lsa ham 1000 dollar ro'va yetadi deyman. Bu summa kerak bo'lsa ortib ham qolsa bo'ladi. Masalan, bu yerda oldindan yurgan bolalar bilan mashg'ulimmi, o'zing ishonchli odamga mana shu taqsimlab ber deydigan bo'lsangiz, 1000 dollarni singapurskiy dollarda 1300-1400 atrofida bo'ladi, bemalol yetib ortadi. Xo'p. Singapur menimcha savollarga javob berib o'tdim. Kelishimgacha bo'lgan rasxotim meniki 8200 atrofida bo'lgan. 8200 atrofida rasxot qilganman. Endi 3000 dollar bilan kelganlar ham bor. Masalan, men hozir 8000 bilan yetib keldim deyapman SPJ universitetiga. MIT-ga keladigan bo'lsangiz, yana bir narsa, MIT-da ishlashga ruxsatingiz bo'lmaydi. Ozgina ishda qiynalishingiz mumkin.
3000 dollardan, 3500 dollardan, 54000 dollardan başlayıp yetib kelsiz bo'ladi Singapurga. Men universitetimga 8500 to'lab keladigan bo'lsangiz, ishlashdan muammo bo'lmaydi, hech qanaqa. İşleşken ruhsatnamez bo'ladi, bemalol legalni ishlasiz bo'ladi, любой joyga borib turib ishlaysiz, tipa agentstvalar bor bu yerda o'zi, tipa Pacific Manpower, Wi-Fi, shunaqa agentstvalar bor, shunaqalar orqali ishlasiz bo'ladi. Menimcha savollarga yetarlicha javob berib o'tdim. Kommentariyalarda sizga yana qaysidir savollar qiziq bo'lsa, bemalol qoldirsangiz bo'ladi, xudo xolosa hammasiga javob berib o'tiramiz. Keyingi videolarga ko'rsangiz bundan ham foydali videolar chiqarish boshlaymiz xudo xolosa. Akkauntimiz hali yangi, qo'llab-quvvatlaysizlarga umiddaman. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar. Quyosh chiqdi.